Keldik. Yo, mana yo, bobomro. Kechiring dada, yuzga oyoq qo'ydim. Ya, ko'rdingizlarmi? Ikkita ot keldi buni orqasidan. Minamiz, minamiz. Sizda bir bulbul bor ekan. Ko'rasizlarmi? Bizni bulbulchaga kelibdi ular. Bu yerdan bulbulmi, qarg'a bo'lgandir saniki qachon. Burgut, endi mana deyapsan, Bobmurodga sovchilikka kelgan. Ha. Sovchilik deng. Endi kelin siz menimcha. Kelinman, bu kishi onam. Ya, onajonizmi sizni? Xudo qilay bizim. Jonim, xudom o'zimni. Yaxshi o'tiribsizlar, mehmonxona choyxonaga hayvonmakka. Erkak bu sakalti. Bugun oqlig'imni berib yoraman. Mana qara, ey, bir bu pechka madonga tiqib yoraman. Tur yo'qmi? Ey, iflos, ey, o'ylay jiptillab. E'tibor bermang. Xullas, o'g'lingizni olib ketamiz. Biza bilan ichki kuyov bo'lib yashaydi. Nimalar deyapsiz, ey? Ya. Dada, mani ular berib yuborma. Ey, dada. Dada nima, endi sen o'zingni otang va oilang bor. Ey, dadajon, mani berib yubormang. G'ayba, to'yliqmi? Zakonni tuyliq, tuyliq, tuyliq. Kir, eshikni qulflaylik, shundan qaytib qolmasin. Yo, yo, yo.